O'rtoqlar, YouTube ko'rib turinglar, gogoda YouTube'ga kirib, bizni kanalni jicha kuzatib turinglar. Kecha Abduvohid keluvdi, mana bugun Endi hikoya qo'ying. Bu o'rtoqlar ham kelishibdi. Qarashmayapti, hijolat bo'lishyapti. Qulpinoydan ta'tili, o'rtoqlar. Ta'tillar deyapti. Mazasini ko'ringlar, oshnalar. Qulpinoylarimiz mana. Yo'q, hozir kilosi 200 ming bo'lyapti-da. Terib ketadigan bas. Buni qarang, Ulug'bek, uzdingizmi, uzmadingizmi? Mana, tatib ko'ringchi. Mazasi qalay, Ulug'bek? Mazasi. Mazasiga gap yo'q. Qarang, mana Ahmadjon do'stimiz. Bittasini olsang. Uzun uzun, yaxshi kattasini uzun, o'rtoq. Ko'rsatib qo'ying qandayligini qo'lingiz bilan. Mana, o'rtoqlar, sog' bo'lsin. Yeb ko'ringchi, mazasini ko'ringchi, oshni. Bismillahirrohmanirrohim. Qalay mazasi, Ulug'bek? Ko'z tegmasin. Ko'z Xudoga tegmasin. shukur. Alhamdulillah, zo'r. Qulpinoylarimiz. Mana shunaqa endi har kuni jicha-jicha video qo'yib turamiz, qo'limizdan kelganicha, o'rtoqlar. Tan jonlaring sog' bo'lsin hammalaringni. Qulpinoy yegani kelinglar, do'stlar. Bu YouTube qaysi kanaldasiz?